Bugungi 23-yanvar sanasida tug'ilgan qadri aziz qadrdonim, mehribonim, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Bu dunyoda shunday bir baxtli inson bo'lib umr kechiringki, o'zingizni hayotingizga o'zingiz havasda qoling. Alloh go'zal qalbingizdagi tilaklaringizni bekam ro'yob qilsin. Sog'lik, salomatlik, go'zal iymon sizni hech qachon tark etmasin. Doimo o'zingizni ehtiyot qiling. Tark etmasin sizni shodlik va quvonch, hayotingiz doim nurlarga to'lsin. Hamroh bo'lsin sizga mehr va ishonch. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin.